Assalomu alaykum barchaga. O'zbekiston Samarqanddan salom. Men Nilufar Usmonova. Barchalaringizni kirib kelayotgan yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2022 yil qaysidir ma'noda kuchli, qaysidir ma'noda go'zal, chiroyli, yengil, juda ham muloyim bo'ldi desa ham bo'ladi. Bu 2022 yilda men eng ko'p Samarqandda umrimni, ijodimni, to'ylarimni, xizmatlarimni, tirichiligimni, mana shu eng ko'pini Samarqandda, viloyatlarda ichidan eng ko'pi Samarqandda o'tkazgan ekanman. Mana buni qarangki, nasib qilibdi sizlarni aynan mana shu ota yurtim Samarqanddan sizlarni tabriklashga azizlar. Sanoqli kunlar qoldi. Barchangiz sog'-salomat bo'linglar. Oilangizga tinchlik, xotirjamlik tilab qolaman. Dasturxoningiz to'kin sochin bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin, yurtboshimiz omon bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Tinch yurtlarga to'ylar yarashadi. Men buni hech qachon aytib charchamayman. Yurtimiz tinch bo'lsin, ilohim. Siz bilan men har doim yuzma-yuz ko'rishib, tabassum bilan to'ylar qilib, biz esa xizmatingizda bo'laveraylik, azizlar. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman. Sizlarga yaxshi hordiq, yaxshi dam olishlar tilab qolaman. Nilufar Usmonova.